ATA Animation Studio taqdim etadi. Al-Azhar Islom tadqiqot akademiyasi qoshidagi tarjima tadqiqot markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siratlari asosida. Allohning habibi Muhammad. 2-fasl 14-qism. Allohga hamd bo'lsin. Janob payg'ambarimiz, rahnamomiz, suyukligimiz hamda Allohning habibi bo'lgan zot Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, u zotning sahobalariga va zurriyotlariga to qiyomat kunigacha Allohning salovati va salomlari yog'ilsin. Xandaq g'azotida yuz bergan hodisalarni so'zlab berishda davom etamiz. Nuaym ibn Mas'udning qilgan ishidan so'ng mushriklar o'rtasida o'zaro kelishmovchilik alomatlari ko'rina boshladi. Shu ketishda Quraysh va unga ergashganlar orasida katta nizo chiqishi turgan gap edi. Sayyidim Xolid ibn Valid, parishon ko'rinasiz. Nima haqida o'ylayapsiz, ey qo'mondon? Muhammadga ergashganlarning qilgan ishlari haqida o'ylayapman. Ular Muhammadni himoya qilish uchun shiddatli jang qilmoqdalar. Muhammadni tashlab ketgandan ko'ra o'limni afzal bilmoqdalar. Balki Muhammad ularga ko'p o'lja berar. Yoki odamlar aytganidek Muhammad sehrgar bo'lsa kerak, o'ziga ergashganlarning aqlini sehrlab qo'yar. Yo'q. Ular Muhammadni boshqa narsa evaziga himoya qilmoqdalar. U narsa uchun hatto jonlarini qurbon qilishyapti. Qiziq. Ey odamlar, sizlar mening oilam va urug' aymog'im bo'lmish G'atafon qabilasidansiz. Sizlarga bo'lgan voqeani yetkazishim kerak. Nima gap, ey Nuaym? Aftidan Quraysh, Banu Qurayza va Muhammadning o'rtasida bir ish sodir bo'ladi. Buning haqqini esa Bani G'atafon va boshqa qabilalar to'laydi. Nima ish ekan? Eshitishimcha, Banu Qurayza Muhammad bilan urushdan bosh tortganmish. Ular Muhammadga qarshi jangni davom ettirishi uchun tez orada Quraysh va Bani G'atafondan garovga odamlar berishini so'rar ekan. Qurayshliklar garovga odam berishdan bosh tortganlarni xabar berish va garovni faqat Bani G'atafondan olinglar deb taklif berish uchun Ikrima ibn Abu Jahlni Ka'b ibn Asadning huzuriga jo'natibdi. Nima? Garovga? Axir bu xiyonat-ku. Bizni Bani Qurayzaga topshirishadimi? Ha-da. Banu Qurayza esa Bani G'atafondan garovga olgan odamlarni Muhammadga topshirib, uning do'stligiga sazovor bo'ladi. Biz Bani G'atafonliklar esa Muhammadning qo'l ostidagi garovlarga aylanamiz. Bu juda xatarli ish. Shuning uchun Quraysh yuborgan odamlar Ka'b ibn Asadning huzuridan qaytishini kutib turishimiz kerak. Ana undan keyin kerakli qarorni qabul qilamiz. Sizga nima bo'ldi, ey Abu Sufyon? Parishon ko'rinasiz, hech narsa demaysiz. Agar haligi odamning Banu Qurayza haqida aytgan gapi rost bo'lsa, bu falokat bo'ladi va biz hamma narsani qo'ldan boy berishimiz mumkin. Men u odamning rostgo'yligiga ishonmayman, ey Abu Sufyon. Chunki yahudiylar bilan Muhammadning o'rtasida bitim yo'q. Banu Qurayza ham o'z millatdoshlarini qo'llab-quvvatlaydi. Ikrima va uning sheriklari
Kab ibn Asad Qurayzining huzuridan qaytib kelganda hammasini ochiq oydin bilib olamiz. Bizni huzuringizga Abu Sufyon jo'natdi. Ertaga Xandaqqa hujum qilib, Yasribga bostirib kirishga qaror qildik. Shunga nima deysiz? Xo'sh, gapiring. Lekin ey Ikrima, o'zaro muhokama qilib olishimiz lozim bo'lgan bir ikkita masala bor. Nima masala ekan, ey Banu Qurayzaning sayyidi? Ertaga shanba. Biz yahudiylar shanba kuni jang qilmaymiz. Dinimiz shunga buyuradi. Shuningdek Yana nima janob Kab? quloq soling janob Ikrima. Sizga rostini aytay. Biz zaif qavmimiz. Urush tugagach, Muhammad va musulmonlarga qarshi jang qilishga kuchimiz yetmaydi. Muhammad va uning izdoshlari bizga rahm shafqat qilib o'tirishmaydi. Shuning uchun aytmoqchi edimki, agar Nima agar ey Banu Qurayzaning sardori? aytmoqchimanki, biz o'zimizni Muhammadning yomonligidan himoya qilishimiz kerak. Muhammad bilan orani ochiq qilgunimizgacha Quraysh, G'atafon, Bani Nazr va boshqa qavmlarning bir guruh sharafli kishilari biz bilan birga qolsalargina uning yomonligidan omon qolishimiz mumkin. Garovga? Siz qabilalar va jamoalarning sharafli kishilaridan va sayyidlardan garovga odam yig'moqchimisiz? Yo'q, janob Ikrima, bunchalik emas. Aytaylik, ular bizning xavfsizligimizni ta'minlab turishadi xolos. Lot va Uzzoga qasamki, hech qachon bunday bo'lmaydi. Hali gapirgan gapingga javob berasan, ey Banu Qurayzaning sayyidi. Qani ketdik odamlar. Ular g'azablangancha qaytib ketishdi. Bu juda xatarli ish. Nuaym ibn Ma'sud to'g'ri aytgan ekan. Ular bizning xavfsizligimizni ta'minlamay turib, bizdan jang qilishimizni talab qilishyapti. Agar jangga biz ham qo'shilib, ular g'alaba qozonadigan bo'lsa, o'ljalarni o'zlari qo'lga kiritadilar. Biz esa Muhammad va musulmonlarning adovatini qo'lga kiritamiz. Nima bo'lganini eshitdilaringmi? Nima bo'libdi? Ey do'stlarim, aytishlariga qaraganda bir tarafda Quraysh va Bani Nazr o'rtasida, boshqa tarafda Banu Qurayza o'rtasida nizo avj olganmish. Ikrima ibn Abu Jahl Kab ibn Asadning uyini g'azablangan holda tahdid qilgancha tark etdi. Unday bo'lsa, Nuaym ibn Mas'udning rejasi amalga oshibdi. Mushriklar o'rtasida nizo tarqalishni boshlabdi. Yuringlar, Rasulullohning huzurlariga borib, u zotga quloq solaylik. Demak, haligi odam rost gapiribdi. Banu Qurayza bizga xiyonat qilibdi. Banu Qurayza jahannamga ravona bo'lsin. Bizda yetarli darajada mol-mulk, qurol-yarog' va odamlarimiz bor. Hozirroq o'zimiz Muhammadga hujum qilaylik. Banu Qurayza bilan esa hisob kitobimizni keyin qilaveramiz. Nima gap? Sayyidim Abu Sufyon, bir guruh odamlar siz bilan ko'rishmoqchi ekan. Kirishsin. Nima gap ekan? Ey Abu Sufyon, biz Bani G'atafon qabilasidanmiz. Biz bu yerga sizga va qabilalarga yordam berish uchun keldik. Lekin biz boshqalarga garov bo'lishni istamaymiz. Yoki o'zgalarning manfaati uchun qulga o'xshab sotilishni xohlamaymiz. Jin ursin seni. Sezayapman, bu yerda boshqa bir gap bor. Nima demoqchiligimni bilib turibsiz, janob Ikrima. Hozirgina Kab ibn Asadning huzuridan kelyapsiz. Aytingchi, nima gap bo'ldi? U sizdan nimani talab qildi? Hubbal haqqa nimalar bo'lyapti? Voqealar rivoji musulmonlarning foydasiga o'zgarib ketdi.
Shunday qilib, kechagina ittifoqdosh bo'lganlar orasida adovat va nizo urg'i tarqadi. Mushrik jamoalar qo'shini bir-biri bilan kelisha olmay parchalana boshladi. Nima bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? Qattiq bo'ron boshlandi-ku. Qattiq bo'ron. Oy odamlar, bir joyga to'planing. To'xtanglar. To'xtanglar deyapman. Atrofimizdagi hamma narsa qulab tushyapti. Ey Abu Sufyon! Ey, chodirlarimiz hammasi uchib ketmoqda-ku. Qoyalar ustimizga qulab tushmoqda. Bu nima falokat bo'ldi o'zi? Mustahkam turinglar, ey odamlar. Mustahkam turinglar. Mustahkam! Mustahkam! Buncha qattiq shamol. Ey musulmonlar jamoasi! Ey musulmonlar jamoasi! Tushkunlikka tushmang. Albatta Alloh sizlar ko'rmaydigan qo'shin bilan sizga yordam beradi. Albatta bu shamol mushriklar uchun halokat bo'ladi. Allohga duo qiling. Albatta Alloh bandalarni ko'rib turguvchi zotdir. Ey musulmonlar jamoasi! Shamol tindi. Bulutlar tarqadi. Hamma narsa o'z holiga qaytdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam musulmonlarni maxsus topshiriq bilan masjidda to'pladilar. Bu qalbi iymon hamda Alloh va uning rasuliga bo'lgan muhabbat bilan to'lgan mu'minlardan boshqalarga og'irlik qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam musulmonlarni masjidda to'plaganlaridan so'ng ularga ogoh bo'ling. Kim menga mushriklarning holidan xabar olib kelsa, qiyomat kuni men bilan birga turadi dedilar. Rasululloh istayotgan topshiriq xavf-xatarga to'la edi. U zot bir kishini mushriklar qarorgohiga borib, kechagi kuchli shamol, yomg'ir va bo'rondan keyin ularning ahvoli qay darajada ekanligini bilib kelish uchun jo'natmoqchi edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ikkinchi marta ogoh bo'ling. Kim dushmanning ahvoli haqida xabar olib kelsa, qiyomat kunida men bilan birga turadi dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nigohlarini Huzayfa ibn Yamonga qaratdilar va ey Huzayfa, menga ularning holi haqida xabar olib kel. Mening huzurimga qaytib kelguningcha hech narsa aytma dedilar. Ey Allohning rasuli, tezda ishonchli xabar olib kelaman. Huzayfa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning talablariga binoan mushriklarning holidan xabar olish uchun ularning qarorgohi tomon yo'lga chiqdi. Bismillahirrohmanirrohim.
Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Ey iymon keltirganlar, Allohning sizga bergan ne'matini eslang. O'shanda ustingizga lashkarlar kelgan edi. Bas, biz ularning ustiga shamolni va siz ko'rmagan lashkarlarni yubordik. Alloh nima qilayotganingizni yaxshi ko'rib turguvchi edi. O'shanda ular sizning ust va quyi tomoningizdan kelgan edilar. O'shanda ko'zlar tinib, jonlar halqumga kelgan edi va Alloh haqida turli gumonlar qilardingiz. Ana shunda mo'minlar sinovga duchor bo'ldilar va shiddatli larzaga tushdilar. Ahzob surasi 9-11 oyatlar. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimonlar: Olimxon Qodirov, Muslima Qodirova. Ilmiy muharrir Abdulazim Ziyovuddin. Dublajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Boyir Xolmirzayev, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Azizxon Latipov, Abdujabbor Fayziyev, Ahror Alijonov, Baxtiyor Yusupov, Ixtiyor Otajonov, Yorqin Ernazarov, Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Bahrom Mamedov. Rejissyor assistenti Davron Madiyorov. Ma'mur Abror Yahyoyev. Prodyuser Abduvohid Sattiyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. 2-fasl 14-qism tugadi.